Safarga chiqmoqchimisiz? Sizni orzular manziliga eltuvchi eng ishonchli hamroh Ziyo aviakassa. Namangan shahrining markazida joylashgan Ziyo aviakassa sizga eng arzon, tez va qulay aviachiptalarni taklif etadi. Bizning Istanbul, Dubay, Moskva, Seul yoki Toshkent, dunyoning istalgan nuqtasiga parvoz qiling. Ziyo aviakassa bilan sayohat qilish bu qulaylik va ishonch birlashgan joy. Ziyo aviakassa sizning orzularingiz sari yo'ldosh. Siz faqat uching, qolganini biz qilamiz. Aloqa 901 392 66 66 909 003 05 08 933 408 06 09. Telegram va WhatsApp Aviaziyo Ziyo Avia. Namangan shahri, 6 mikrorayon. Ziyo aviakassa har bir parvozda ishonch va qulaylik ramzi.